Assalomu alaykum qizlar, qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Sog'lomlaringlar yaxshimi? Qizlar, bugungi video rolikim mana sponsorim Muslima Shop brand degan. Bu menga esingizda bo'lsa, Dubaydan rosa chiroyli ro'mollar va abaya kelgan edi. O'shani sizlarga men keyin ko'rsataman degan edim va nihoyatda men sizlarga bugun ko'rsataman. Birinchi o'chirda men sizlarga hamma hijob o'ramlarimni ko'rsatmoqchiman. Agar sizlarga hamma hijoblarim yoqsa va abayam yoqsa, abaya juda ham chiroyli ekan. Men oxirida hammasini ko'rsataman. Sizlarga paslarini ham o'zimga juda ham yoqdi. Abayani sizlar to'y marosimlarga, uchrashuvlarga yoki Dubayga ketayotgan bo'lsangiz, Dubayda bilasizlar, eti chiroyli abayalar kiyib yurishadi. Men sizlarga shu aynan Muslima Shop brenddan olishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Va agar Amerikada ko'rayotgan mana muxlislarim qizlar bo'lsa, Amerikadan ham bemalol zakaz qilib olib ketsangiz bo'ladi. Chunki ularning filiallari Amerikada ham bor, O'zbekistonda ham bor. Bemalol men sizlarga qoldirgan nomerlarga yozishingiz mumkin. Telegram ssilkalarini ham qoldirib qo'yaman, nomerlarini ham qoldirib qo'yaman va Instagramlarini ham qoldirib qo'yaman. Albatta kirib, agar manda o'ragan, kiygan narsalarim yoqqan bo'lsa, bemalol ulardan zakaz qilsangiz bo'ladi. Hozir esa men sizlarga marhamat qilib, o'zimni ulardan kiygan hijoblarimni bitta-bitta ko'rsataman. Qizlar, mana ko'rib turganingizdek, paket Dubaydan kelgan. Sizlarni qiziqtirib qo'ygandim. Birinchi o'chirda men sizlarga abayamga birga kelgan sharfimni ko'rsataman. Men hozir izumrud rangini o'radim. Mana o'zi bilan birgalikda mana bu sharf ham kelgan. Mana bu qo'llariga va pastlariga moslab juda ham chiroyli qilishgan. Buni kachestvasi, sifati shunaqa zo'r qizlar, yumshoq, juda ham zo'r, qattiq emas, g'idir-g'idir emas, silliqqina haqiqiy dubayski sharf. Menga juda ham yoqdi, lekin men shu izumrud rangini o'ragim keldi. Buni hozir o'ramasam ham bo'ladi sizlarga. Yumshoqqina, mana onamga ham juda ham yoqdi. Shuni menga bering deb ham aytdilar. Men aytdim, yo'q, to'xtang, men oldin chiroyli o'rab qizlarga ko'rsatay, keyin inshaalloh sizga beraman dedim. Mana qizlar, mana bunaqa sharf. Yumshoqqina ko'rasizlarmi, mana juda ham yuqa, yozdi, rosa mazza qilasizlar. Juda ham yaxshi nafas oladigan va men bitta birlashgan xosmasligiga kiyib ko'rsataman. Chiroyli Nike emblemalari bor. Xosmasligiga ko'rsataman qanaqa o'rish. Sizlar boshingizdan o'tkazasizlar. Ichidan kichkina bonet bo'lishi shart. Men dahanni yopib yuradiganini kiyaman har doim. Mana bir tomoni kalta, bir tomoni uzun. Albatta, uzun tomonini mana bunday qilib, tepadan pastdan tepaga chiqarasizlar. Va bo'ldi. Bilasizmi, yana bu shunaqa sharfki, bunga ninalar shart emas. O'zi ham juda ham yaxshi qotib turadi. Noq har ehtimol qarshi baribir ham taqib olsangiz bo'ladi. Mantiki bitta qadab qo'ysam yetadi. Juda ham tez, oson, yengil. Juda ham sizlarga tavsiya qilaman. Agar masalan uyda xo'jayinlarning akalari, ukalari bo'lsa, ularni oldida hijobda yurish kerak. Uy mana shu hijob ham uyda yurganda juda ham qulay, juda ham yumshoqqina, xuddi yo'dek shuni chiroyli o'rasangiz bo'ladi. Va shu ro'mollarini ham bemalol sitorapamdan ularni atmetka qilib qo'ygan pastki kommentariyaga, opisaniyaga yozib qo'yaman. O'sha yerdan bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Bundoq boshingizdan o'tkazib olasizlar. Endi buni ichidan oqini kiysangiz bo'ladi. Hozir mana ichimda qora bo'lgani uchun uncha yaxshi turmasligi mumkin. Mana juda ham chiroyli, yuqa, mana beti tayyor. Shunday olib kelib, bundoq qilib dahaningizdan yopsangiz ham bo'ladi. Ana. Ana qizlar. Juda ham chiroyli. Juda ham yumshoqqina, sifati ham zo'r. Endi esa boshqa ro'molimizga o'tamiz. Oq rang men juda ham yaxshi ko'raman. Inshaalloh aynan shu ro'molni yozda chiroyli qilib o'rab yuraman. Mana qaranglar.
qizlar bu oq ro'molim. Endi esa oxirgi ro'molimizga endi esa men sizlarga juda ham chiroyli himarani ko'rsataman. Oxirgi ro'molimizni shunaqa zo'r ekan bu himara. Rasmlarim bor. Instagramda kirib ko'rsanglar bo'ladi. Chiroyli qilib rasmga tushgandim. Rasm menga yoqqanda aynan shu ro'mol. Hozir men sizlarga buni qanaqa o'raganimni ko'rsataman. Bu mamta rezinkasi bor-da, qizlar, ko'rasizlar. Bunday qilib tashlab olasizlar. Orqasi shunaqa chiroyli qaralar, mantlari qavat-qavatda, shunaqa shol kabi chiroyli turadi. Hozir men sizlarga qanaqa o'rashni ko'rsataman, o'zim qanaqa o'raganimni. Mana avval mundoq menga juda ham ma'qul. Mana bir yo tomonini mana mundoq qilib to'g'rilaysizlar-da. Mana mamma bir yo tomonini birinchi mundoq olib kelib, mana bu joyiga tepaga qadab qo'yasizlar ninani olib, oddiy ninani olib. Endi bu yo tomoni qoldi, to'g'rimi? Endi bu yo tomonini olasizlar. Mana betga olib kelasizlar tepaga. Tepaga olib kelasizlar-da va mana mana shu joyligi shu nima desa bo'ladi? Mana aynan mana shu joyga kallalarni bu yo tomonida burchagiga bundoq qilib betini bundoq qilib aylantirib olasizlar. Xalat qilmaslik uchun, tushib ketmaslik uchun mana bo'ldi. Bundoq qilib orqaga qilib qo'yasizlar. Aylantirib mana. Va yana bitta ninani olasizlar, qizlar, mana. Kakusatsa bo'lmayapti, oddiy nina bu. Olib qadab qo'yasizlar shetiga. Bo'ldi. Shun bilan chiroyli o'ram ro'molingiz tayyor. Bu juda ham yaxshi bu himara kimlarga? Kimdakam juda ham hamma joyini yopib, aynan shu oldi tomonlarini yopib yuradigan ayollarimizga juda ham ma'qul kelgan va orqa tomonini ham juda ham katta qilib yopib turadi. Masalan, men bitta rasmlarini qoldirib qo'yaman, qanaqa chiroyli turishini orqa tomonlama. Shu mana oxirgi ro'mollari shu edi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Mana yoqib ko'rsataman qanchalik yopilib turishini. Endi rasmida ko'rsatganim yaxshiroq bo'ladi. Shu mana hamma shu hijoblarim menga kelgan edi. Agar sizlarga shu hijoblarni qaysidir biri yoqqan bo'lsa, bemalol ulardan zakaz qilsanglar bo'ladi. Amerikadan ham zakaz qilsanglar bo'ladi. O'zbekistondan ham zakaz qilsanglar bo'ladi. O'zbekistonda ham ularning filiallari bor va Dubayda ham ularning filiallari bor. Bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Endi esa abayamizga o'tamiz. Qizlar, va nihoyat men sizlarga o'zimni abayamni ko'rsataman. Abayani rangini o'zingiz ko'rib turganingizdek qora bilan izumrud rangini tanladim. Menimcha qora bilan izumrud bir-biri bilan juda ham chiroyli sachetatsiya qiladi. Betda ruchnaya robotasi ham bor, chiroyli biserlar tikilgan, qo'llarida tikilgan va past qismlarida ham tikilgan, juda ham chiroyli. Bunaqa qizlar abayani o'zi bilasizlar, abaya juda ham bogati ko'rinadi, qimmat ko'rinadi. Agar sizlar to'y marosimlariga menga o'xshagan abayani olib kelsa, yoki bo'lmasam uchrashuvga chiqsanglar, yoki bo'lmasam Dubayga ketayotgan bo'lsanglar, bilasizlar, Dubayda o'zi abaya kiyilish kerak, o'zi umuman kiysa bo'ladi. Chiroyli qilib abayalarni kiyib yursanglar bo'ladi. Bemalol menda ko'rganingizni zakaz qilsanglar bo'ladi. Mana sizlarga aylanib ko'rsatib beraman qanaqa ko'rinishi. Mana bunaqa belbog'i bor va ko'rib turganingizdek yashil ro'moli ham bor. Bu yashil ro'moli mana mamma joyi gipyur va bu gipyuriga juda ham chiroyli sachetatsiya qilinadi. Va yana o'zi bilan birgalikda shu abayaga yana bitta ro'mol qo'shilgan qora rangi, uni sizlarga ko'rsatib o'tdim. Ko'rib turganingizdek nabori juda ham chiroyli. Demak, bitta abayaga ichidan ko'yni, abayani o'zi, belbog'i va ikkita ro'mol bo'ladi. Chutka ekan, mana shu praktichniy, svobodna
Материал, я мягкий, я могу говорить. Она как куб масекенде детали. Да. Такой минималистичный и зорек. Да, мангем что мы съехали. Уже ман бросила сал, она как броски кинешь съехали мимо. Во худеем мам жудем съехали мило, ялтер ялтер куб боген. Арте байра. Лекин, уж на кади сюзу, куб зан айоллар мы за той марасум нарге боргенде, уж на кади байеле барбар жудем кире боледе. Уж на кади уладе, уж на кади чроли богати ялтро абайеларием бор. Бемало, телеграм каналларга o'tib ko'rsanglar bo'ladi yoki bo'lmasa ulardan savol so'rasanglar bo'ladi. Menga qanaqadir viberlarni yana tashlaysizlar, любой viberni sizlarga yuboradi. Mana shunaqasi bizda bor. Bemalol tanlasanglar bo'ladi dedim. O'shaning uchun ishonchli odam, pochtasi juda ham tez keladi. DHL dan menga jo'natishdi. DHL bilsanglar kerak, juda ham yaxshi, nadejniy va tez keladigan pochtalardan bittasi. O'shaning uchun bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi Sitora opamga. И sizlarga yoqdi degan umiddaman shu abaya. Mani o'zimga lekin juda ham yoqdi. Sizlarga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar va kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiringlar. Qizlar, mani ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Videorolik sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar va kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni yozinglar va qaysi ro'mol sizlarga eng ko'p yoqdi, o'shani ham yozib qoldiringlar. Mani ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr, Allohga omonat bo'linglar.